Ular uylariga tushkun kayfiyatda qaytishmoqda. Navbatlar uzun, chidab bo'lmas jazirama issiq. Ko'chirilayotgan yuzlab afg'onlar bu holatga har kuni duch kelishadi. Rahmatulla 16 nafar oila a'zosi bilan chegaraga endigina yetib keldi. Ular Pokistonda 46 yil yashab qo'nim topishgan edi. Bu yerda esa ularni qashshoqlik, boshpana yetishmasligi, ishsizlik hamda o'smir qizlari uchun ta'lim olish imkoniyati cheklanganligi va maktablarning yo'qligi kutmoqda. Xudo shohid, bu juda og'riqli. Endi men yangi hayot boshlashim kerak. Chunki uyimizni yo'qotdik. Bu yerda faqatgina bir xona va kichik yerimiz bor xolos. Rahmatullaning onasi Afg'onistonni 45 yil oldin, shuralar bosqindan avval tark etgan edi. Ular bizni kaltaklab, mamlakatdan haydab chiqarishgan edi. Ana shu yo'ldan ketgan edik. Ketishdan boshqa ilojimiz yo'q edi. Pokiston o'tgan yil kuzi oxirida chegara osha isyonchilik avj olgandan so'ng hujjatsiz afg'on qochqinlarini chiqarib yuborishni boshlagan edi. Pokistondan Turxamga kelganlarning ko'pchiligi uchun bu jazirama quyosh ostida hujjatlari tezda tasdiqlansa, omadlari chopgani shu. Ammo bu ularning aksariyati uchun noma'lum kelajak sari uzoq safarning boshlanishidir. Rozina 7 oy avval chiqarib yuborilgan edi va o'shandan beri mana shu chodirda yashamoqda. Men Pokistonda tug'ilib o'sganman. Qaynona qaynotam bilan yashayapman. Ular menga bolalarim bilan vaqtinchalik yashab turish uchun chodir berishdi. Men bunday vaziyatni hech qachon kutmagan edim. Rozina Pokistonda yashagan vaqti bolalarni boqish uchun tikuvchilik qilgan. Taliban nazorati ostidagi Afg'onistonda ayollar uchun ish topish oson bo'lmaydi. Taliban hukumati joriy inqiroz bilan yakka o'zi kurasha olmasligini tan oladi. 70 ga yaqin tashkilot bizlar bilan birga ishlamoqda. Yordam ko'p kelyapti, biroq bu yetarli emasdek. Kamida yana 5 yil yordamga ehtiyojimiz bor. Afg'on qochqinlarining katta sonda qaytishi mamlakatdagi insoniy inqirozni yanada kuchaytirmoqda. Birgina Pokiston yana 1 million qochqinni chiqarib yuborishi kutilmoqda. Aholining 90% ga yaqini qashshoqlikka yuz tutgan. Moliyalar esa kamaymoqda. Ro'y berishi mumkin bo'lgan eng yomon narsa shuki, ko'p sonda qochqinlar kelib, beqaror vaziyatga tushib qolsalar, yana boshqa qo'shni mamlakatlarga yo'l olishlari mumkin. Shaharning chekka hududida yashayotgan Rozina kelajakda uni nima kutayotganini bilmaydi. Yana ko'plab qochqinlar kabi, uning ham inqirozning og'ir zarbasiga yuz tutib yashashdan boshqa chorasi yo'q.